Qadri baland, qaddi baland adajonim, mehribonim o'zimni. Suyangan tog'im, uyimiz fayzi, xonadonimiz ustuni bo'lgan savlat bo'yli Umidjon otajonim. Biz beshta farzandning hamda to'qqizta nevaraning g'ururi, qo'rg'oni, himoyachisi bo'lgan adajonim. Bugun sizni juda yaxshi ko'radigan qizingiz Nilufar ulug' ayyom kuningiz sabab sizga ozgina bo'lsa-da o'z samimiy dil izhorlarimni yo'llashni niyat qildim. Adajonim, meni qalqonim, men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Siz borsizki, hayotimiz nurli, ko'nglimiz xotirjam, qaddimiz tik. Siz biz to'rtta qizlaringizni, men Nilufaringizni, Dilnavoz, Ziyoda, Xotima hamda yagona o'g'lingiz Behruzbek farzandlaringizni hech kimdan kam bo'lmasin deya katta qildingiz. Hayot sinovlariga bardoshli bo'lib, biz farzandlaringiz uchun har qanday vaziyatlarda ham bizni qo'llab, quvvatlab turdingiz. Har bir narsaning eng zo'rini, eng oliysini muhayyo etdingiz. Ko'p chet el safarlariga olib chiqdingiz. Eng zo'r maktablarda, sport to'garaklarida bilim olishimizga sharoit yaratib berdingiz. Chiroyli go'shangilarga chiroyli uzatdingiz. Butun umr bizni chiroyli olib yurdingiz. Adajonim, dardkashim o'zimni. Sizdek otam borligi bilan hamisha faxrlanib, g'ururlanib yuraman. Oliyjanob insonim, jigarlariga ham siylai rahimli, nevaralariga jonini fido etguvchi adajonim, boringizga shukur. Men sizni juda ham qattiq sog'inaman, ada. Har doim ham yoningizga bora olmasligim, sizni tez-tez yo'qlab tura olmasligim meni juda ham qattiq qiynab qo'yadi, adajon. Masofalar qanchalik uzoq bo'lmasin, siz hamisha men bilan birgasiz. Qalbimdasiz, duolarimdasiz. Bizning yagona istagimiz sizning sog'ligingiz, salomatligingiz, yelkamizda tog'dek bo'lib turishingizdir. Rahmat, adajon. Barchasi uchun rahmat. Siz dunyodagi eng zo'r ota bo'lganingiz uchun rahmat sizga. Bugun tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Biz uchun hamisha o'zingizni asrab, avaylab yuring. Siz bizga butun hayotimiz davrida keraksiz. Adajonim o'zimni, sizni qattiq yaxshi ko'rib, sog'inch ila qizingiz Nilufaringizdan. Adajon, davringizda davron suramiz. Siz borsizki, baxtga to'lamiz. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Siz juda yaxshi insonsiz, ada.